Chapillamasdan ye. Ha, kelin, sizga joy yo'qmi? Yo'q ekan. Boring oshxonada ovqatlaning. Shunday qiling. Man ovqatlar hammasini suzib ketibman-da. Qozonda ovqat qolmadimi? Ha, ber, bir ikkita go'sht ber, onasini ham sen. Ha, suyakligini ber. Ha, piyoz ham qo'shib ber, piyoz bilan yeysiz mazza qilib. Yoqimli ishtaha yanga. Boring, osh bo'lsin, chop qiling kelin. Kelin, tarvuzni ham kesib keling. Xo'p. Ey kelin. Tarvuzga tegmasa turing, telefon bo'lib qoldi. Hozir. Ha, Rahimboy. Ah. Qachon? O. Kelin, shuni oshxonaga kirib turing. Shuni gaplashib olay telefonda. Bitta tarvuz ber kelinga. Boring, ermak qilib turasiz, boring. Tishlangan-ku bu. E, kelin, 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 kelin. Ha, kelin. Ishingiz yo'qmi? Hamma ishlarimni qilib bo'ldim. Boring, idishlarni yuving, biz oilaviy shunday gaplashib olayotgan hisob kitobimiz bor edi. Yuvib bo'ldim. Chaying bo'lmasam kelin. Mayli. Mayli. Yanga, mana shuni ham musorga tashlab yuboring. Voy o'lay. Ha, qizim tinchlikmi? Dadam pavi parashogimiz tugagandi. Iya. Erimni dog' kiyimlari ko'payib ketgan. Bavi zo'r parashokda hamma dog'larni ketqizadi-da. Bo'ldi, o'lsin shu Bavi. 10 tog' beraman. Tinchlikmi? Ering urdimi? Nimaga yig'layapsan? Yancha, siz chiqib turing, dadam bilan серьезно gaplashib olaylik. Ey, ennalaringni eshagimanmi? Kirib tur, chiqib tur, borib tur de. A, men ham shu oilani a'zosiman, men ham tirik jonman, odamman. A, sizlar bilan bir dasturxonda o'tirib ovqat yeyishga haqqim yo'qmi? Ye, eshakni o'zi halol, go'shti harom ekanda, ha? Ye, toshlaring. Ey, ah, ey, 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 ey. Ey, kallangni ol, ah. Chugurmaga o'xshaydi. Kelin, hamma gaplaringiz to'g'ri. Haqiqatdan shu haqda hech o'ylamagan ekanmiz. Siz oshxonaga kirib turing bo'lmasam, biz hozir shu haqda gaplashamiz bo'lmasam, ha? Ko'tara shunaqasi.